yoshlar tomonidan kelgan ko'p kelgan savollar, xohlasangiz savolga javob bering, xohlamasangiz o'tib ketsangiz ham xafa bo'lish yo'q. Qanaqadir uylanish vaqtida endi faqat o'zingizga tegishli bo'lgan bu yoqdagi savollar xonanda Rayhon yoki uni hayotiga emas. Uylanish vaqti kelganda shu yo'l turganda uni ortidan keladigan mashhurlik xayolingizga kelganmi? Ya'ni o'sha ham sababchi bo'lganmi qanaqadir? Yo'q, zarracha ham unaqa bo'lmagan. Chunki men o'zimni har doim o'zimni kuchimga ishongan insonman. Men kichligimdan beri men hech kim menga nimasi yordam qilishni xohlamasdim. Men o'zim qilaman derdim. Men o'zim qilaman, aralashishni xohlamasdim. Bitta ish qildim, masalan, yerga olishni, yerga olishni ikkinchi odam aralashtirmasdim. Yordamasini chopib olaman, bo'ldi, bittasini o'sha men qilaman. Bo'ldi, men qilishim kerak. Chunki bu narsani men qilmasam, bu meniki emas. Tushunasizmi? Bu o'zim qilmadim bu narsani. Bu narsani sen nedostoyniysan, tushunasizmi? Shuning uchun men aynan bu borada keladi, bu borada keladigan bo'lsam, men o'sha yoshligimdagi xarakterimni olib keladigan bo'lsam, men bu inson bilan tanishishim maqsadi bu shunchaki emas, bu muhabbat. O'sha shunchaki ana narsa uchun emas, o'sha sizning mashhurlikka. Men Allohga shukr, avvalambor bu mashhurlik insonga bog'liq emas. Ko'p aslarni yerdan ko'ramiz. Ular mashhur bo'la oladi. Mashhurlikka uylanib, mashhur bo'la olmaydi mashhur. Gapirib qo'yish mumkin orada, bundoq bo'ldi. To'g'ri. Bu avvalambo Xudoyimga, bu insonga bog'liq emas bu narsa. Tushunasizmi? Va agar Alloh xohlasa bu narsani, siz nazar tushsa, bu Alloh beradi o'sha nazar. Bu hech qachon bir insonga bog'liq emas. Bu bo'lgan bo'lishi mumkin emas. To'g'ri, qanaqadir bir shunaqa fikrlaydigan insonlar bor. Bu juda ham kalta fikrlaydigan insonlar. Bular oxiri bor. Tanishish mumkin bir ikki kishi bilan shunday o'xlaydi, bo'ldi, ketadi. Men undan oldin, Xudoga shukr, o'zingiz bilasiz, Ummon klipidan. Men o'zimni kuchimga ishongan insonman. Men u narsa usiz ham men shunchaki, balki undan ham yaxshi bo'lib ketishi mumkin edi. Deb hozir aytib qo'ysam, noto'g'ri bo'lib qoladi, chunki boshqalarga xash bo'lib qoladi. Ularga xash bo'lib qoladi, chunki ular ishlarga xash bo'lib qolgan uchun ayta olmayman. Bu hammasi yaxshilikka. Tushunasizmi? Mana shunaqa.